Assalomu alaykum aziz Yo'lan talabalari va hurmatli Yo'lan jamoasi va bizni kuzatib borayotgan aziz ota-onalar. Sizga shuni ma'lum qilamizki, United Language Network til markazi o'z ta'lim sifatini saqlagan holda va zamonaviy metodikalar bilan boyitgan holda yangi o'quv yilini yangi brend, yangi nom bilan boshlashini ma'lum qiladi. Bizni kuzatishda davom eting va albatta ingliz tilini mutaxassislardan o'rganing.